5 qo'shqor 5 sergaga qorliqda to'y davom etyapti qara xalallar. Odaning to'lib qoladi polvon. Halol abaddagi salomni e'lon qilamiz do'stlar. Halol bo'lsa talon olib kelasiz polvon. Dushadaganda talon olib kelasizlar polvon. Ana tez-tez traktor tez-tez ishlang. Traktor tez-tez ishlang. Salomlarimiz ko'p. Islomjonga aziz do'stlar. Islom polvonga mana Dilshod aka do'stlar mana kuyovlari nomidan aziz do'stlar bir Damas avtomobil mashinasi sovg'a qildi mana eldi ko'z oldida topshirildi. Yana aziz do'stlar yana mana 10 Ana aziz do'stlar mana salom bilan 5 salga 5 qo'shqal polvoni keldi aziz do'stlar. Kamol Xo'ja, qalsak olqishlar aziz do'stlar. Kamoldir Xo'ja, Koma polvon. Qudrat Xo'janing o'g'li Koma polvon. 5 salga 5 qo'shqalga Toshkentning mashhur polvoni. 5 qo'shqal 5 salgaga. Qozg'ondan Hoji Toyir akamizda. Qozg'ondan qalsak olqishlar. Hoji Toyir otamizni otlari bilan boshladi. To'ylarda xizmat qilganmiz, omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Koma polvon, 5 qo'shqor 5 sargaga.